Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh. Barchangizga Allohdan tinchlik, xotirjamlik, sihat, salomatlik tilab. Mana bugun biz 19 yanvar 2023 yil Sariosiyo payshanba Qo'chqor bozoridan video syomkamizni boshladik. Narxlar bilan sizlarni tanishtirib o'tib ketaman. Juda ko'p yaxshi boqma qo'chqorlarimizni ko'rsataman. Hammasi go'shtga bo'ladigan, suviladigan, albatta ichiga yaxshi sifatli zotga bo'ladiganlari ham bor. Albatta biz yana bir eslatib o'tib ketamizki, bizning Telegram guruhimizga albatta a'zo bo'ling. U yerda siz o'zingizni qiziqtirgan savollar bo'yicha, qo'ylaringizda, chorvangizda uchraydigan muammolar bo'yicha, kasalliklari, qanday shamollash, burun oqish, qotir bo'ladimi, temiratga, boshqa har qanday kasalliklarga savolingizga albatta guruhimizda adminlar, mutaxassislarimizdan javob olasiz. Kanalimizni topish qiyin emas. Opisaniyada silka qoldiraman, kommentariyani boshida ham qoldiraman va yana aytib ketdim, omma uchun ochib qo'yganman. Barakali hisori qo'ylar deb lotin harfida yozsangiz, Poiskdan, Telegramdan albatta chiqib keladi. Topish qiyin emas. Barakali hisori qo'ylari deb albatta yozasiz, chiqib keladi o'zimning rasmim bilan. Marhamat, biz qo'ylarimizni, qo'chqorlarimizni sizlar ko'p kutmasdan tanishtirishni boshladik. Katta yurak, chiroyli, oyoq qo'llari uzun, zotga ham bo'ladigan, bo'ylari 85 plus atrofida ekan. Hop, yoshlari panjida aka. Panjida ekan yoshlari. Yaxshi boqilgan ekan, albatta bu o'sha go'shtga ketadi. Nech pul deyapsiz aka? 8 pul. 8 deyilyapti. Savdosi nechi bo'ldi? 6.5 savdo bo'ldi. 8 million aka baho qo'yadigan ekanlar. Juda chiroyli qo'chqorimiz. Ketdi yana bir boqma qo'chqorimiz. Xo'p, bu shakka o'xshayapti. Qanchaga? Xo'p, arpa yegan, mana buni ham aytib o'tib ketamiz. Bu ham arpa yegan ekan. Bir xilla so'rashadi, qayerdan bilasiz nima yeganini deb. Guruhimizga kirsangiz, albatta siz ham bilasiz. Mana shu shakka o'xshayapti. Ovozi so'rab ko'ramiz yana, balkim adashadigandirmiz. Juda yaxshi narsa ekan bu ham, sifatli narsa ekan. Bo'ylari, xo'p. Demak, 80 plus ekan. 80 plus. Mana bellari ham ancha uzun, chiroyli ekan. Yosh qanaqa aka buni? Chori. Chorimi? Ha, chori ekan. Yaxshi. Nechidan deyapsiz? 6. Sarg'i 4.5 a? Mana shu qorani bozor nechi qildi? Hali savdo bo'lmadimi? 48 so'radi, yaxshi. 4 800 000 so'ralibdi. Juda chiroyli qo'chqorimiz. Mana shularni bemalol o'ziga mos qo'ylarga qo'ysa bo'lar ekan. Mashalloh, mashalloh. Ko'p qo'chqorlarimiz chiqdi. Mana yana boqma qo'chqorlarimizdan. Xo'p. Yaxshi, mana bu. Mazina bor ekan, makka. Arpa degan arpa makka ekan. Arpa makka yegan qo'chqorlarimizdan ekan. Xo'p, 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 xo'p. Aga nechidan bo'ldi bular? 4.5 4 deyapsiz-a, kichkinalarning 4, ha, kattalarning 4.5. Bozor necha xillarga? 66. Ikkitasini 66, ha? Yaxshi, ikkitasini 60. Bular savdo bo'lmadimi? Yaxshi. Yaxshimizni sollayapti. Ha, bozorga endi keldik. Bozor endi boshlandi. Hozir ertalabga holat, birinchi qo'chqorlardan video qilishni boshladim. Chunki har doim qo'chqorlardan oxirga olardim. Katta qo'chqorlar ketib qolardi, sotilib ketardi. Shuning uchun ertaroq olyapman. Yem yeb bir joyga yotgan. Hop. Arpa yegan qo'chqorlarimiz ekan, tap tayyor qotib semirgan. Juda yaxshi. Hop. Albatta 100 kilodan oshiq veslari bor bularni. Ha, ikkinchisi ham xuddi shunday. Aga nech pulan deyapsiz mana shuni? 5 million. Bozor nechi qildi? 4.5 4. 4.5 4, ha, yaxshi, yaxshi. Buni qancha boqdingiz aka? 1 yil. 1 yil. Ha, zo'r boqdingiz aka. Arpani yetdi. Ha? Yemni narxini, yemni narxini hamma biladi. Yemlarimiz qimmat, ancha qimmat bo'lib qolgan. Xo'p,
3300 savdo bo'ladi degan ekan mana shu. 3300 savdo bo'ladi degan ekan. Hozir baraka bo'lyapti shu yerda. Aytilishi necha bo'libdi aka? 4.5 aka. Ha, 4.5 yaxshi. Bu ham xuddi shunday arpa ekan. Juda yaxshi holatda ekan. Ancha semiz, taptirang. Bu ham xuddi shunday 100 kilodan oshiq veslari bor. Aniq bir narsa deysham qiyin. Demak, ramas yaxshi. Yaxshi, yaxshi. Bu bilan nechaga qoldi? Savdo bo'lgan yo'q. Xo'p, ketdi, katta yana gigant, rosa boqilgan ekan o'zi ham. Taptarang. Arpalarni yegan, juda yetilib qolgan ekan, ancha payt boqilgan mana. Tog'lardan bir shim o'tib. Nech bilan bo'lyapti aka bular? 12 million. Savdo bo'ldimi yo deyapsizmi? Avrosi 46.37. 46.37 savdo bo'ldi, ha? Tarozi qo'ymaganmisiz? Tarozi qo'ymaganmisiz? Qancha? 37 kilo. 137 kilo. Qaysi biri? Ukolam bir. Bir xil, ha? Bir ko'tarilyapti. 137 kilo juvay vesi bor ekan mana shu qo'chqorimizda. 6 million baho qo'yilgan, ha? 6 million baho qo'yilgan ekan. Savdosi necha dedingiz? 46. 46.37 savdo bo'ladigan ekan. Buni o'zlaringiz baho bera olasizlar. 137 kilo juvay vesiga kelgan ekan. Bu ham arpa ekan, Surxondaryo qo'ylarining albatta go'shtlari shirin bo'ladi, go'shtlari sifati ham toza bo'ladi. Albatta arpa yegan molda go'shti ancha og'ir bo'ladi, yuk bosadi. Shunday. Nasroddonayev. Hozir egasidan so'raymiz. Aga necha bo'ldi bu? Bozor necha qildi? So'ramayapti. Hali savdo bo'lmayapti, yaxshi. Shirga qaray raqami. Savdo bo'lyapti, so'raymiz qaysi savdo bo'lyapti. Sotildimi aka? Baraka bo'ldimi? 4.5. Qaysi? 2.5 4.5 mi? 2.5 ama 4.5 ge baraka bo'pti. Ana juvay savdo. Nima ekan bu? Shishak ekanmi? Shishak ekan. Shishak ekan. Shishak. Yaqindan ko'rsating deyishadi. Mana. Yaxshi. Asror Danon. Donayev. Donayev. Ko'rinsiz. O'zim yerda chekib ishim jo'nimlik. Savdo bo'ladigan ekan. Chiroyli qo'ysangiz. 2.5 dan. 2.5 dan savdo bo'lyapti. Egasi necha deyapti? Kimga yetkazib bermadim deyapti. 2700 ga bermadim deb 2.5 million savdo bo'ladigan ekan. Bering naki 25 so'radi. 26 bo'ldi. 26. Aka o'zingiz necha baho qo'ydingiz? 3.5. 3.5 yaxshi. Uning yoshi qanaqa aka? Choradan panjiga o'tyapti. Xo'p. 4.5 deyapti. 4.5 baho qo'yadigan ekan aka. Ana ularni olib borib boqsa, mana shularni olib borib boqsa, mana hali bular arriqda. Shuna o'tib turadi. Mana bular arriq mana. Arriq yemagan ekan umuman. Yemagan holatida shuncha bo'y basti bor ekan. Yemagan holatida shuncha bo'y basti bor, ko'rib turibdi. 90 atrofida endi yunga bilan olsa ham mana bularni olib yemlasa juda yaxshi bo'ladi. Aka, avval bozor necha qildi? Bozor necha qildi? 3200 bo'ladi. 3200 qildi-a bozor. Yaxshi, 3200 qildi. Katta narsa. Qolganini o'zlaringiz tushunib olasizlar.
Nişlanı pürstəmiz, şuraya kətdə. Aa, bu illərimiz buramız. 85, 85, arpa yeyigən. Baraka böldüm, aga? Aa, bu kət. Uçtası yanma. Kança gəl. Uçtası. 10 milyon kança? 10 milyon 800. Uçtası 10 milyon 800, ha? Barakasını versin, o sizi ama kurs etmem. Çıbra oyna falan. 10 milyon 800 milyon uçtası. Ona kuruyuzlar. Ana. Ay, hoşuna yetiş şart yemez. Hamaz kuşu gitti. Bolle bolle, hakan yüken buluş. Ha, farkı yok. Bunu izleriz, kurup bakma veririz. Her zaman kurup, her zaman kurup. Her vaktan olmaz, ki 10 milyon 800 gel. Barakasını versin. Ne sağda var yaptı bu? 26, 27 soru. Gözü ne kiri yaptınız? Köyü yarım diye yapsınız. 26, 27 soru aladık yani. Ya bu sevimiz katlanırsa bu. Arpa falan bakıl yine gel. Tarozu kıma gelmişsiniz? Yaş. Toxsan kilodan tepa da jivoy besi. 90 kilodan tepa. 100 kilo ham chiqsa kerak. Aya qancha go'sht keladi shu? 50 yuki bor ha? To'g'ri. To'g'ri aytamiz. Chunki qotib qattiq semirgan da bu. Yaxshi to'g'ri aytamiz. Buna şak mı yok? Kuzu mu alı? Kuzu mu? Sağda böyle yaptı mı yok mu? Neçi böyle yaptı bozar? Kuz neçi de yapsız? Tört. Kaysı var uşağına eti yapsız mı? Ha? Tört yaptı da üç yarım sağda böyle. Yaxşı. Yaxşı. Makka arpa yegan ekan ha? Doğru. Yaxşı, doğru. Hop. Bular nechinlar bo'ladi, aka? Qaysi savdo bo'lyapti? Mana shu. Nechta savdo bo'lyapti? 4 million. 4 million bo'lyapti hozir savdosi. 3 million 900 bo'libdi. Shuni yonidan bitta ko'rsataylik. Aytaman, beruzat ketaman. Mana, shuni turing yonidan bitta olay. Mana. Mana shu. 3 million 900 savdo bo'ladi. Yo'q, o'rta. To'yiga deyam bular. To'pi to'g'risi. Nechi? 4 million beraman deyapti. 100 ming so'm oralarida pul qoldi. Qolgan tushunardi hammamizga. Eshi olindimi yo'qmi bilmaysizmi? Ya sotildi. Olindimi? Bilmayman aka. Boy anchadan beri turibdi. Ha, demak olingan bo'lsa kerak. Bu o'zingizdanmi? Osmo! Bu yosh qanaqa buni? Aka, yoshini bahorning ko'zi. Ha, ko'zi hali bahorning ko'zi, yaxshi. Bahorning shuni tish yormagan hali, demak. Ha? Ha, tish yorgan. Bahorgi bo'lsa, tish yormagan bo'lsa kerak, mayli. Nechi pul bo'ldi bozor? 2.5 deyapman aka. Bozor nechi qildi? Bozor telefon o'shadi, manchur o'mishdi. Qancha? 2800 ming. Bozor 3.5 qilibdi. Yaxshi. Bloggermisiz? Ha. Hozir kelam bu. Bozor qilinch. Urush qilgan. Ko'zlarini ko'radi qani. Ko'zi mi hali? Tish yormaganmi? Ko'zi. Ha, ko'rdingiz-a tishini. Yaxshi. Ya paket tukshi. Nechidan baho qo'yilyapti endi? 4dan baho qo'yilgan. 4dan savdosi nechi bo'ldi, shuni ayting. 34, 35, 36 savdo bo'libdi. Qo'zi qo'chqorlarimiz ekan mana. Mana ko'ringlar, juda yaxshi mana. Simjun toza 40. Bizda faqat mana shunaqa hissori hammasi yaxshi qo'zilarimiz bor. Qo'zi hali bular qancha o'sadi, bularni qancha boqsa bo'ladi. Qo'l oyoqlari qana uzun. Mana bellari uzun. Bo'ylari 80. 80 plus bo'ylari mana. Mana bellarining uzunligini. Bularni qanday boqsa bo'ladi? 150 kilodan oshirib boqsa bo'ladi bularni hali. Yosh qo'zi hali bular.
Ana şimdi yakışı sıfatla koydular. Anasın bir daha uzun uzun ekin bana. Koygan adamın boksa baraka topa digen. Koygan koysa böyle uğradı. Ana şimdi. Ha, ana şimdi. Atar rengi koygan ekin. Telefonu yaz, çivumu yaptı. Ne çivumu yaptı? Sağda yaptı. Yakışı. Valla. Aşırı tanı. Hop. Aşırı tanı. Bu ne için böyle bunu bahasız? Sabazor ne için kıllı? Tör yarım kıllı mı? O yüzden ne için de yapsız? Beş. Beş. Yoş karıka. Ha? Yoşunu bilmeyiz mi? Mayla. Şimdi işte ne açın da tört tam mı? Alt tam. Görelim kanı. Demek ha şişek eken bu. Şişek eken ki. İki tiş eken. Ben çorada uyladım yok iki tiş eken. Gitti yakışı. Yakışı. Şimdi zor bakır gereken. Ne çay vakti izledin ona? Tör ay. Yakışı barakasını versin. Tarazıyı tortmadınız mı? Üniversite mi versin? Yani göşeyliydim ötadı. O körünüp durdu. Ne cevabı verse, kan çekilerken dedim de, barakasını versin. Bu yan şişek mi? Çoğru mu? Bu ne çiçek oldu bozor? 44 bölü mü? 42. Ha, 42 bölü. Özü 44 de yapsın mı? 5. 5 de yapsın. Bozor 42 kılıptı. 75 kilo 80 kilo gezin. 80 kilo hem gezin. Göşeyle etmeyeyim mi bu? Göşe, göşe. Hemen civay göşeyle etmeyeyim ben. Göşeyle. Civay ves mi? Var, var. Anca bu. Böyle şerek yüzden aşık. Yüzden aşık da. Yüzden aşık çıkar mı? Çıkardı bu. Hadi az var pardamız yüzden aşık. Hadi bu telegramı çıkar. Yüzden aşık. Aşık, aşık, aşık. Ya ya aşık bu. Aşık. Bora bo'ling bir. Yo'q. Endi nima qila? Barakasini ber. Qancha savdo bo'lyapti? Nechida yapsiz? 36 qilyapman. O'zingizmi? Ha. As olyapsizlar shuncha pastga uribsiz. Qanday past? 31 qiladi deb endi. O'zingiz nechida yapsiz? 4 yarim. 4 yarim deyapsiz. Bo'l necha qilyaptilar? Bo 36 yaptım. Bo'ga aytyapman 4da oshing olasiz deyapman. 4da oshsalar beraman deyilgan ekan. Bo'ga aytyapman. Narxi tushunarlar. Bo'ldi, bo'l. Bir nima? 1 kilo balıqni pulini bersinlar, 4da oshib berib olar. Mana, 4da oshsa beraman deyaptilar aka. Juda zo'r vaqtlar ekan. Barakasini bersin. Necha yordi? Bularga tushunarlar, adashmasam. Dema. Yana bitta qo'chqorlarimizdan hali boqilmagan ekan. Xo'p, ozgina endi yemga boshlangan ekan. Xo'p, hali unaqa bosib turib, yosh qaraqa shuni? Chora. Chora ekan. Xo'p, chora. Unisi qo'ysa hali. Unisi qo'ysa, unisicha. Shishak. 2 tish, 4 tish qo'ysa. Xo'p, bozor necha qildi? O'zingiz necha deyapsiz? 4dan. Ikkalasi 4dan deyapsiz, ha? Shishak choralari. Bozor necha qildi? 28 qilibdi, uni 31 qilibdi. 31 qilibdi. Mana bularni olib boqsa, mana bularni yem yemagan, mana arroq suyaklari chiqyapti. Mana bularni boqsa, alay, mana bunday, mana bunday bo'lib ketadi, mana bunday, mana bunday ketadi. 3 oy ichiga mana shunday qilib olsa bo'ladi, mana shularni. Inshaalloh. Chunki bular yem talab bo'layapti-da, mana hali boqilmagan, mana oyoqlarini ko'ringlar. Mana boqilgan, mana oyoqlariga qarang. Bu boqilgan, bir joyga turdi, mana boqilmagan. Mana tuvoqlari o'smagan, dalada yurgan. Mana shunday. Bozorimiz ancha tiqilinch, to'g'ri tushunasizlar. Xo'p, yana bitta katta gigant qo'chqorlarimizdan ikkita juda yaxshi uzoq vaqt boqilgan ekan. Bir yil boqdim dedingizmi? Aka bir yil boqqan ekanlar. Aka taroziga qilganmisiz yo'qmi? Taroziga. Tarozi 105 kilo chiqqan. Qaysi biri 105 kilo chiqqan? 95. 95 emas, 105. Ha, bu 95, u 105 kilo chiqqan ekan. Yaxshi. 105, 95. Ancha balarog'i o'zi 105 kilo chiqqan ekan. Bozor necha qildi aka? Boya savdo bo'layotgandi. 4 million 500 qilyapti. Qaysi birini 4 million 500 qilyapti? Narigisini. O'zingiz necha deyapsiz? 6 deyapsiz.
6 deyiladigan ekan. 4 million 500 savdo bo'libdi. Buni savdo bo'lmadimi? Yo'q. Xo'p, yaxshi. Xo'p, qo'ysa hali bular. Qo'ysa, yaxshi. Qo'ysalarni, bo'ylarini ko'ryapsiz 80 plus ekan. Nechi deyapsiz? Aga, mashin nechi deyapsiz? Aga, mashin nechi deyapsiz? 3.5. Bozor nechi qildi? 28 bozor qilibdi. 3.5 baho qo'yiladigan ekan. Aka, endi keladi shunisi. Buni sen nechi deyapsiz? Qorasini. Qorani 3 million baho qo'yibdilar. Aka, oldingizmi buni? Ha, sotilganmi? Yaxshi. Oy, bu kuzular ne işin var?